Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana navbatdagi darvozamizni Toshkent viloyatiga olib kelib o'rnatdik. Darvozamizni balandligi 350 ga 330 bo'lgan darvozamiz. Adini kalitkasi bor. Hop, darvozamiz materiallariga keladigan bo'lsak, darvozamiz polностью aylan atrofi 3 ta tomoni 12 lik shvillerdan bo'lgan, tepasi profil bo'lgan. Listlarimiz 1.8 plyusovoy. Ko'pga qilib egilgan 2 qavatlik. Kimga shunaqangi chiroyli darvoza kerak bo'lsa, telefon raqam, ekrandagi telefon raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa. Hop, bugun 2024-yil 24-mart. Xudo xolasa mana o'rnatib ustanovka qilib bo'ldik. Kimga kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilaverasizlar.